ko'ringlar. Har juma yomg'ir duosiga chiqasizlar, ammo duolaringiz qabul bo'lmayapti. Sababini tushunmayapsizlarmi? Duolaring qabuli uchun sizlar kabi hissiz to'da emas, qalblari nurga to'la insonlar kerak. Siz va siz kabilar aybni o'zingizdan emas, boshqalardan qidirasiz. Haq taoloni yordamga chaqirasizlar, ammo unga itoat qilmaysizlar. Janobi Haqning ne'matlaridan foydalanasiz, ammo unga shukrlar aytmaysiz. Jannat ibodat qiladiganlar uchun ekanligini bilasiz, ammo hozirlik ko'rmaysizlar. Ajdodlaringizga nima bo'lganini bilasizlar-ku, ammo ibrat olmaysiz. Bularning barchasiga javoban boshlaringizga tosh yog'maganiga shukr qiling. Duolaringizning mustajob bo'lmasligiga shuning o'zi kifoya qilmaydimi? Menga kelsak, balki o'ylaganingizdan ham gunohkorroq odamdirman. Boshqalar bir necha oyda Ka'baga borganida, men 14 yildirki borolmayapman. Balki haqdirsiz. Boshingizga kelganlar mening bu yerga kelishimdandir.